O'zbegim. Senga tengdosh Pomiru, Oqsoch Tiyanshan o'zbegim. Suylasin Afrosiyobu, suylasin Urxun Xati. Ko'hna tarix shodasidan bitta marjon o'zbegim. Azizlar, to'yimizni eng kulminatsion nuqtasiga yetib keldik. Ya'ni shirinliklar shohi tort kesish marosimi. Hozir davramizni to'rida egallagan kelin kuyovlarimizni shirinliklar shohi tort kesish marosimiga taklif qilamiz. Marhamat. Chiroyli tortlarni kesib olishlariga ruxsat beramiz. Marhamat. Gulzor chaman yur bog'larga, elita etaklab. Binafshalar terib beray senga etaklab. Chakkanga taq, chakkanga taq to'lib tursin oydi yuzlaring. Tundan yorug', kundan qaro ekan ko'zlaring. Tingla erkam, o'rtog'imsan, ko'nglimni ochay. Qonim sher bo'lib oqsinda men qayta ichay. Istaymanki, oqar qonim tamom bo'lmasin. Istaymanki, sevar yorim tashlab ketmasin. Chunki do'stlik mehri bilan shodligim o'sar. U har qachon yonboshimda soyamdek yurar. Qalbimni so'rading, ola qol senga. Ishqim shamol bo'lsin qoshingda yelgan. Allohimni buyuk tuhfasi menga. Baxtimsan men uchun dunyoga kelgan. Bilsang, taqdir bizni siylagani rost. Omad ham hamisha biz tomon kulgan. Bo'yingga bo'yimni qilgandayin mos. Baxtimsan men uchun dunyoga kelgan. So'zlaring domiga ilingan qushman. Uyg'onsang ro'yoman, uxlasang tushman. Bo'lsang baxtiyorman, yo'qsa xomushman. Baxtimsan men uchun dunyoga kelgan. Qizg'anib ketaman, ko'p qizg'anaman. Sendan boshqalarga men begonaman. Ishqingda dalliman, yo devonaman. Baxtimsan men uchun dunyoga kelgan. Qorong'u kechada ko'kka ko'z tikib, eng yorug' yulduzdan seni so'raymen. Ul yulduz uyalib boshini bukib, aytadur men uni tushda ko'ramen. Tushimda ko'ramen shunchalar go'zal. Oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Ko'zimni olamen oy chiqqan yoqqa, boshlaymen undan-da seni so'rmoqqa. Oqqa ko'milganda shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Men suyib, men suyib, men suyib, kimni suyib men? Men suygan suyukli shunchalar go'zal, oydan-da go'zaldir, kundan-da go'zal. Menga qiziq emas ko'zlaring rangi. Kim bilan baxtiyor, kimga zorliging. Muhimi huzurli so'zim jarangi, muhimi dunyoda sening borliging. Choyni suyasanmi, qahvami suyuk? Yuraging butunmi yo bag'ring kuyuk? Muhimi hislarim, tuyg'ular buyuk. Muhimi dunyoda sening borliging. Keksayib boryapsan, go'dakmisan yo? So'zlaring yolg'on va yoki ro'yo. Seni men ming yilcha axtardim go'yo. Muhimi dunyoda sening borliging. Endi ketmayman deb aytib ko'r bir bor. Borligim joningga bermasin ozor. Ketib kuydiradi har yili bahor. Muhimi dunyoda sening borliging. Bitta vujuddagi ikkita odam, bir yo'lda uchrashgan ikkita qadam. Baxtimga omon bo'l, nima bo'lsa ham. Muhimi dunyoda sening borliging. Menda nima qolar? Ikki misasher, ikki sandiq kitob u bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lola jonim, Lola qizaloq. Men ketsam yomondan yiroq bo'lmoq. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon. Yomon kunlari bir kun yaxshi bo'lar u. hech qachon. Yasha, yasha chegarada turgandek ogoh. Lola, Lola joni, Lola qizg'aldoq. Oy fonusin ko'tardi osmon. Yulduzchalar bo'ldi parvona. Sayr etaylik, kel birga, janon. Ko'nglim seni istar yagona. Uyda yotibman u sezib turibman. Ko'kda kelayotir qushlar qaytishib, xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoirga vido aytishib. Bor, bor mening uchun ham ularga qo'lqoq. Lola, Lola jonim, Lola qizg'aldoq. Kel, yulduzlar to'shalgan yo'ldan yetaklasin bizni muhabbat. G'amlaringni chiqar ko'ngildan, shod kunlarni eslaylik faqat. Sayr etaylik, kel birga, erkam, rozi ketsin bizdan umrbod. Shodlik uchun yaralgan olam, sevmoq uchun berilgan hayot. Kelin kuyovlarimiz shirinlik tortlarini kesib bo'lgan bo'lsalar, yoshi ulug' insonlarimizni davramizning badiiy minbarga taklif etaman hamda dasturxon hurmati uchun bir chiroyli omin aytsakda, keyin kelin hamda kuyovlarimizni o'zlarining uylariga chiroyli qilib kuzatib qo'ysak. Marhamat, yoshi ulug' insonlarimiz davramizning badiiy minbarga kelishlaringizni iltimos qilib qolgan bo'lar edik. Va chiroyli fotiha duolarini tinglab qolamiz.